Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli obunachilar. YouTube kanali ishqibozlari, bizni kanalda muntazam kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Mana ko'pchilikning talab istaklariga binoan bugungi video syomkamizni yana qo'zilardan boshladik. Ko'pchilik so'rayotgandi, nimaga qo'zi olib kelmay qo'ydingiz, nimaga video chiqarmayapsiz deb. Mana video chiqardik endi. Bittadan like bosib qo'ying mana shunaqalariga. Puli arzon, video cho'zib o'tirmaymiz. Soni 15 dona. 3 ta qo'chqori bor, 12 ta sog'lig'i bor. Video cho'zmasdan сразу narxini aytamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Shu qo'zilarni mana состояния larni ko'ryapsizlar. Hammasi bir-biridan go'zal. Xo'p, narxini aytib o'tadigan bo'lsak, 2 million 550 ming so'mdan bo'ladigan narxi hammasini bir joyga olganga 2 million 550 ming so'mdan qo'zilarimiz mana. Arzon bo'lsa arzon, qimmat bo'lsa qimmat deb kommentariyada fikr takliflarni kutib qolamiz. Like bosish esdan chiqmasin omad. 2 million 600 ming so'mdan bozorda ham yo'q bo'lsa kerak bunaqa qo'zilar mana. Olib kelib qo'ydik talab istaklariga binoan 2 million 600 ming so'mdan olaveringlar mana 15 dona. Hozir yurishlarini qator ko'rsatamiz. Ko'chaga olib chiqib o'tishlarni ko'rsatamiz. Eshikni oching, o'g'lim. Ko'chaga olib chiqamiz. Ketdi. Ochinglar ko'chaga. Qani, ko'chaga haydaylik chiqdi. Ketdi. Qani, marhamat ko'chaga. Qani, qizlar, yuringlar ko'chaga deylar. Torting. Qochib turyapti tamom. Mana, endi ba'dan haydasanglar yuradi. Ana. Hozir ko'chaga chiqib bularni yeyish ichishlarini ko'rsatib beramiz sizlarga. Bu tomondan baqa haydaydi. To'sing oldin. Mana hurmatli kuzatuvchilar, qo'ylarimizni yeb ichishlari bemalol hamma o'zi o'ringlarni ham yeb qo'yishyapti. Bu yerga tushdingmi? Ha, bo'ldi, xullas chiqishda kirishdi, bo'ldi. Mana shu ekan bor. Bir qator ko'rsatib keldik-ku, aytganimizdan chiqib. Ana bo'lmasa. Videolarni ham kasha qilib yubordik. Xo'p, hurmatli obunachilar, bittadan like bosib qo'yinglar. Kommentariyada fikrlarni kutamiz. Mana qo'zilar 15 dona keldi, 2 million 550 ming so'mdan. Mana olib bersalar ham bolalar ertalab o'ynab katta qilib berishadi. Ana bo'lmasa. Yiqitib ham yuboraveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.